Bu bolalar yurib, gapirib, kerak bo'lsa sog'lom bolalar qatorida maktabga ham boradi. Diskinetik turdagi bolalarni bitta kursda yurib ketishi bu nima deydi? Dunyoning 7 ta mo'jizasi bo'lsa, bu 8-inchisi bo'lib qoladi. Tushundingizmi? Bu 8-inchisi bo'lib, agar meditsinadan olib qarasangizda, bir kursda, to'g'ri, bir kursda yurib ketganlar ham bor, lekin uni tayyorgarligi bor-da. U bir kursda yurib ketishga tayyor bola bo'lish kerak. Siz boshqa joylarda tayyor bo'lib kelib, tayyor holatda kelib, bitta kursda yurib ketadigan holat boshqa, lekin sizni bolangizning holati boshqa-da. Siz bolangiz hali kichkina, necha yosh bo'ldi? 2,5 yosh, hali kichkina bolangiz. Hali o'rnidan turib, ya'ni diskinetik tashxisga nisbatan turib yurib ketishga hali kichkina. Bolangiz yuradi, Dilnoza. Yurmaydi, diskinetik tashxisli bolalar yurmaydi degan joyi yo'q hech qayerda. Gapirmaydi degan joyi ham yo'q. Diskinetik tashxisli bolalarning yutug'i nima deb bilasizmi? Unaqa bolalarning yutug'i bularni aqli joyidaligida, aqli rasolligida. Chunki hamma narsani tushunadi bular. Hamma narsani biladi. To'g'ri, hozir kichkinaligida gapirmayotgandir, tonuslarning hisobiga, o'zini boshqara olmagani hisobiga. Lekin bu yerda yurib ketgandan keyin, motorikasi yaxshi ishlab ketgandan keyin bu bolalar yurib, gapirib, kerak bo'lsa sog'lom bolalar qatorida maktabga ham boradi. Faqat ozgina yurishida nuqson bo'lishi mumkin. Bu ham mumkin. Avvalo Alloh. Tushunasizmi? Mumkin. Bu aniq shunaqa bo'ladi degani emas. Lekin agar biz statistika bo'yicha, meditsina bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, unda diskinetik bolalarni yurib, gapirib ketadi, sog'lom maktabda o'qiy oladi, lekin ozgina o'sha yurishida nuqson bo'ladi. Bu meditsina tomonidan. Tushundingizmi? Lekin Allohning mo'jizalari qanchalar buyuk, qanchalar yetuk Alloh bu Robbim har narsaga qodir. Sizni bolangizni shunday nuqsonsiz yuradigan darajagacha olib kelib qo'yishi hech gap emas.